Umuman olganda men islomni qabul qilmoqchiman. Mashalloh, musulmon bo'lish uchun birodar, siz Allohning yagona ekaniga, butlarga ibodat qilish noto'g'ri ekaniga hamda payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamga iymon keltirishingiz kerak bo'ladi. Ha, men iymon keltiraman. Islomni qabul qilishga sizni kimdir majburlayaptimi? Yo'q, unday emas. Siz uni o'z xohishingiz bilan qabul qilmoqchimisiz? Albatta. Hech kim sizga bosim o'tkazmayaptimi? Yo'q, aslo. Kimdir sizga pul taklif qilyaptimi? Yo'q, buni o'zim istayapman. Birodar, men shahodatni aytaman, siz qaytarasiz. Xo'p. Ashhadu. Ashhadu. Alloh. Alloh. Ilaha. Ilaha. Illalloh. Alloh. Va ashhadu. Rashidu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Va rasuluhu. Va rasuluhu.